Tushundingizmi? Mana o'zi oy issiqxona qurish uchun oyga mana topshirib yordam qiling. Xohlagan o'zini. Bo'ldi, черный bo'lsa, o'sha endi aniq. U akam nomidan topshiring, bo'ldi. O'zingizga aniq bo'lmaydi. Maylimi? A, endi черный ga kirib qolgan bo'lsa? Yo'q, unday. Черный ga kirgan bo'lsa, bo'lmaydi. Yo'q, unday kiradi. U yo'q. Olganda vaqtida to'lov qilmaganda shunday. Bu kredit Aka kirgan ekan. O'zi buzgan. Bu yerda asalarichi olganmiz, bir yilda asalarichi qattiq sovuq. Hozir qarz yo'qmi? Yo'q, qarzimiz to'langan. Qancha bo'lyapti? 3 yil bo'ldi. Ha, bo'ldi, 20 bo'lsa bo'ldi. Yo'q, eshik. Ha, chiqqanini ko'ring. Yo'q, mayli, arizasini qabul qilsin, скорый dan o'tib kelsa, ko'rib bera olamiz, hech qanday muammosi yo'q. Onlayn tarzda ariza qabul qiladi. Keyin 3 yil bo'lsa. Lekin bu yoqqa chiqdi уже, 3 oy. Ular to'lamagan, o'zi 2 yil. Hamma narsa. Chiqmaydi, Usmon aka, 5 yilgacha chiqmaydi. Har bir necha ko'ring. Onlayn tarzda arizasini qabul qiladi. Arizasini bostirib ko'ramiz. Suvdan, свет dan, soliqdan yaxshi qaytib beramiz. Buni ham oshigani to'laydi. Gap muammo bilan muammo nimasi? Gaplashgan Arisangiz qabul qilinmayapti deyapti. Qaysi ko'ringan?